Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shu desangiz, bu mazalari yo'q edi. Shamollashga bir yaxshi doringiz bormi? Qanaqa bu, a? Nima deyapsan? Yaxshimisiz, singlim? Yaxshi. E'tibor bermang. Yosh bolada o'zini qanaqa tutishni bilmaydi. Sal shamollab qoldim. Shunga qanaqadir doringiz bormi? Hozir. Nima ha? Mana, bu sizga, bu sizga. Voy, manga nimaga? Man shamollamaganman-ku. Manimcha, siz bular bilan ko'p yurasiz, a? Hmm? Sizga yuqib qolmasligi uchun. A bu necha yoshdan bu? Kattalarga. Buni детский sini bering. Buni ko'rinishi katta bo'lgan bilan miya hali maktabga chiqmagan. Yo'q, детский bo'lib qoldikmi hali? Hmm. Qarang, qon bosimiga qarshi yaxshi dorilaringiz bormi? Endi tushunasiz, qarichilikda o'ynab turadi qon bosim. Bunga dori kerak emas. Hozir tabiiy yo'llari bilan davolasa bo'ladi. Zuluk qo'yinglar. A, zuluk? Hmm? Zuluk qo'yish kerak bo'lsa ham mani давление m o'ynamas ekan. Zuluk yonimda. Har kuni qonimni so'rib yuribdi. Yo'q, zuluk bo'lib qoldikmi hali? Nechi pul bo'ldi, singlim? 94 ming. 94 ming, mana 100 ming. Qaytimiga qanaqadir kampitmi yo chupi chupis bormi? Bor, hozir. Yonimda детский lar borda. Yig'lab yurmasin. Hazillashdingiz-da hozir. Mana. A, nima bering? Maska bormi bitta? Maska nimaga? Sanga o'xshagan zaharlardan himoyalanish uchun. Yo'q, man zahar emas, asalman. Voy. Nimaga ketib qolsan? Bo'pti, asalsan. Chorlaga asal mumkin emas. Qon bosimi ko'tarilib qoladi. Nna. Obbo. Nima qilsa bo'ladi bu qizi? Singlim, uzri. Hozir bog'chadan olib chiqolman-da. Xafa bo'lmaysiz. Детский da baribirga ham. Rahmat. Kelib turing. To'xta u.